Assalamu alaikum, qadrli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, barcha bizning kuzatuvchi o'quvchilar. Bugun front-end dasturlash bo'yicha 19-chi darsimiz. Bugun 4-chi amaliyot kunimiz. Sizlar bilan amaliyotimizni davom ettiramiz. Oldingi safar landing page'imizni tugatgandik. Mana shu navbar, home page va asosiy section'da keyin footer qismini ham tugatib chiqqandik va sizlarga vazifa bergandim. Web dizaynimizda ko'rgan bo'lsangiz, mana bunaqa ijtimoiy tarmoqlarning social networklarning ikoni bor edi. Shularni to'g'irlab qo'yasizlar degandim. Sizlarga kichik vazifa degandim. Men o'zim uchun ham yasab oldim. Sizlar ham to'g'irlab qo'ygan bo'lishingiz mumkin, shunaqa deb o'ylayman. Shu kichik vazifani bergandim uyushiga. Xo'p, ikonlarni fontfsan.com veb-saytidan olsangiz bo'ladi. Buni oldin ham ko'rsatib o'tganman, qanaqa qilib kutubxonasini olib HTML dublashishi fontfsan.com deb sayti. Keldi, endi sal buni tushuntirib o'tib ketaman, qanaqa yasaganimni to'g'risida. Keldi, Chrome DevToolsda ko'rsataman. Chrome DevToolsda ochadigan bo'lsangiz, alohida aynan ochib olaman buni. Hop. Mana endi qaranglar, background color berganman. Mana oldin HTMLni tushuntirib o'tib ketaman. Mana ko'rib o'tganmiz. Keldi, kodni ochib ketaman. Kodni ko'rsatib ketaman. Xo'p, index.html biz footer tagini ochib o'yganmiz. Footer. Footer uchun alohida HTML5 tagi. Keyin uning ichida divni ochib olib o'zimizga qulay qo'ygandik. Nega bo'lib ko'rsatib olay? Bizda ikkita div bor edi, row klassli div ichida. Birinchi divimiz ichida faqat yo'l menyularimiz bor edi, mana bular. Keyin buni yoqoragan bo'lsam, ikkinchi div ochgan bo'lsam, unda faqat language bor edi. Ya'ni language degan. Mana bu joy uchun alohida. Keyin social network ochdim, men sizlarga vazifa berganim. Mana shu qismini qilib qo'yasiz, social network qismini, chunki vaqtimiz yetmay qolgandi. Sizlarga kichik vazifa beray ham, mana o'zimning uchun qilib oldim, alohida div ochdim. Keyin uni ichida ham bitta div ochib, alohida a'larning ichiga men iconlarni oldim, e klassli, ya'ni fontfsan veb saytida. Mana shu joydan Facebook, LinkedIn, YouTube yoki Twitter qilib qidirib olsangiz bo'ladi. Men ko'rsatib o'tganman oldingi darslarimda. Keyin mana shularni divlarni asosini qurib oldimda HTMLda taglarni ochib. Keyin sas faylimizda second line mana mana shu joy. Second line mana o'rab turibdi ikkita divimizni, second line klassli div. Keyin shuni ichida bitta language klassli div bor edi. Biz unga oldingi dars stil yozgandik. Mana bu joy. Ya'ni mana bu language'imiz uchun, language til yozilgan joy bor, shu uchun. Keyin men social networks klassini oldimda. Shunga shuning ichidagi menga, ya'ni social networklarni o'rab turgan menga men margin berib, kelib bu yog'ini men DevTools'da tushuntirib o'tib ketaman. Mana main o'rab turibdi to'rtta social networkimiz, ya'ni ijtimoiy tarmoqlarimiz iconini. Shuni margin berganman -2 rem, ya'ni tepadan -2 rem qaytsin, tepaga chiqsin. Chapdan 20 rem tashlasin. Agar shuni o'chirib qo'ygan bo'lsam, o'z pastda turgan edi mana shu joyda. Mana shuni margin yozib shu yoqqa chiqarib oldim. Keyin A ga faqat text decoration nom berganman. Bilasizlar, linklarni link qilganlarda link pastida odatda default holatda chiziqchasi bo'ladi. Mana ko'rasizmi, paydo bo'ldi. O'chirdim. Text decoration yoqib qo'ygan bo'lsam, yo'q bo'ldi. Buning ichida keyin I ga bir xil klass berib oldimda, hamma I da yo'q. Bir xil klassni o'zib, klasslar har xil, faqat klass berishda o'zgartirmaydi. Bo'lsa mana bu iconni chiqmaydi. Faqat i o'ziga mana bu joyda i yozib qo'yganman, a ni ichidagi i ga deb har biriga mana shu propertylar ta'sir qiladi. Va visa 40 piksel, height 40 piksel, text align center markazda bo'lib, line height berni 40 piksel tepadan tushirib oldim va rangini oq qilib, border radius qilib qo'ydim orqada rangini. Mana iga olib borganman, mana ko'rib turibsizlar, vizani berdim.
vizani olib tashigan emas, undan yig'ilib qoldi. Keyin text align center berdim, o'zi qiyshiq turuvdi, line head o'sha qo'yma, qiyshiq turibdi-da. Text align center line height pastga tushirdi, border radius berganmi 50% yoki 50 piksel bersangiz bo'ladi, farqi yo'q. Mana bu holat edi, border radius 50% berdim-da, dumaloq holatga keltirib oldim. Background color-ni panjara siber siber, uchli siber rangini ishlatdim. Olib tashlagan bo'lsa ko'rinmaydi. Keyin mana bu iconlarimizning color-ini, rangini oq qilib qo'ydim. O'zi default holatda ko'k rangda. Xullas, ish shunaqa bo'lish kerak edi. Kichik UI severgandim. Qiyam bo'lsa kerak, xudo xolasa, endi shu sahifamizni responsivligini qilib chiqamiz. Sizlar bilan responsivni o'tganmiz. Responsiv nima o'zi, nima uchun xizmat qiladi, bilmasangiz, responsiv haqida ma'lumotga ega bo'lmasangiz, 10-chi video darsimizda adashmasangiz, CSS media queries o'tganmi? Shu medialarni tushuntirib o'tganmi sizlarga, qanaqa qilib media orqali mobil versiyaga moslashish veb sahifamiz. Demak, biz veb sahifamizni mobil versiyaga moslashib boshlaymiz unda. Shu joydan comment yozib ketaman, responsiv deb. Sizlarga yozib oldik, qulay bo'lishi uchun responsiv. Keyin responsive da biz media ishlatamiz, media. Keyin qaysi razmerda moslamoqchi bo'lganimizni yozamiz. Sizlarga CSS da qanaqa yozilishini ko'rsatganman. Media CSS da ham, SAS da ham bir nimasi bo'ladi. Yangicha boshqacha narsalari yo'q. Know-how degan narsalari yo'q. Ko'pchilik o'ylashi mumkin, CSS da boshqacha yoziladi, SAS da boshqacha yozilarkanini xayolga borishi mumkin. SAS da ham, CSS da ham bir xil yoziladi. Yangicha narsasi yo'q. Mana, misol uchun o'zim proyektimni ko'rsataman. Bitta versiya emaslarni, ya'ni 315 pikseldan 330 pikselgacha. Biz ham mana shu razmerga moslaymiz. Chunki hozirda eng kichik razmerni, hozir ko'p proyektlarni mana shu razmerdan shu razmergacha moslashadi. Chunki undan kichik devicelar kam. Agar Java telefonlar bor, bir sayla kerak. Knopkali Nokia telefonlarga kirishmasangiz. Xo'p. Media ochib oldim, mana boshidan ko'rsatib beraman. Panjara kuchukcha belgisi, ya'ni intro boshli belgisi media. Media yozib oldim. Endi minviz, minimal kengligidan yozaman. 2 nuqta, razmeri 315 piksel bizga. 315 piksel va and half sochamanda maksimal kengligi biz Hoş, biz 330 piksel. Hozircha biz shunga moslaymiz va ochib olamiz. Mediamiz, birinchi mediamiz shunaqa boshlanadi. Sizlar ham yozib olinglar. Responsiv degan joyi ochib qoldim. Kommentda mana bunaqa ikkita slash ko'rinishidan yozsanglar bo'ladi yoki slash nuqta bitta nuqta. Komment ochildi, ko'rasizmi, yashil bo'lib qoldi. Responsiv deb kattaroq harf yozsanglar yaqqol ko'zga tashlanadi tezroq. Nuqta, nuqta deb. Yulduzcha flash qilsanglar topiladi. Mana bu kommentga kirib ketmaydi. Responsiv qo'ydim. Ajratib olaylikmi? Enter tashlab. Biz mana media uchun mediani ochib oldik. Ya'ni responsivligimiz uchun. Endi mana bu yozgan hamma narsamni bu yoqqa copy paste qilib tashlab olaman. Mana ko'pincha shunaqa foydalanaman. Keyin bu yerda hammas narsa tayyor qilingandan keyin buni razmerlarini o'zgartiraman. Xullas, media emasda boraman, oz ko'rsatib o'tib ketaman. Shularni belgilab olib, belgilaymiz. Hammasini belgilab, Ctrl C orqali kopirib qo'yamiz. Va mediamizni ichiga tashlab qo'yamiz. Ctrl V. Hammasi tushdi mana. Endi kodlarni tartiblab olamiz. Sizlar ham tartiblab olinglar, ochib ketadi hamma kodlar, yig'ib olsin. Chunki biz yig'oyani qulay. Xo'p. Less. Hammasini yig'oyman mana. Xo'sh, bu. Va bo'ldi. Yoqda tepada bo'ldi hammasi qol. Endi biz mobil versiyadan bu ko'rishimiz kerak. Veb sahifamiz, landing page'imiz. Chrome DevTools ochasizlar, mana boshidan ko'rsatib beraman. F12 yoki mana shu turgan
kursildan turgan joyda sichqonchoq tugmasi masalasida oxirida inspect code degan joy bor. Transmotor code bo'lish kerak ruschada, ham bilmayman. Sizlarda qanaqa? Oxirgi bo'limiga olib borasizlar mana bu joyda. Sichqonchoq tugmasi oxirgi bo'limiga olib borasiz. Inspect. Xo'p. Shu joydan keyin Chrome DevTools ochiladi. Sizlarda default holatda o'ng tarafda chiqish kerak mana bu joyda. Ko'pincha agar yangi mana ochmagan bo'lsangiz Chrome DevTools ko'pincha mana shu joydan chiqadi. Sizlar o'zingizga qulay qilib olish uchun alohida oynada ochib olsangiz bo'ladi, menga o'xshab yoki chap tarafda ochib olsangiz yoki pastda ochib olsangiz bo'ladi. Menga hozircha chap tarafda qulay. Endi DevTools ochib olganimizdan keyin buni mobil versiyaga hali o'tmadi. Biz mobil versiyaga o'tkazish uchun buni mobil versiyada o'zi turibdi, faqat mobil versiyada ko'rinmayapti. Qanaqa desam telefonga o'xshab ko'rinmayapti demoqchiman-da. Mana bu planshet bilan telefon rasmi turibdi. Toggle device toolbar turibdi. Mana shu joyga bitta bosamiz. Bizani mana telefonni ochib berdi. Telefon ko'rinishdi. İşte. Web sahifam mana ko'rasizlarmi? Buzilyapti-da mana narsasi. Biza shuni mobil versiyaga zo'r qilib moslab chiqishimiz kerak. iPhone 4da turibdi. Endi o'rgatib o'taman. Mana bu viz kengligimiz mana bu height. Mana bunga tengmaysizlar yoki responsive o'zida ham o'zingizga kerak ko'rinishni keltirsangiz bo'ladi siqib. Biz mana bu iPhone 4da qilganimiz ma'qul. Bizada mana bu viz, mana bu height responsiveiga qo'yganlarda mana buni o'zgartirmaymiz chunki bu mana bu joy height. Bizga viz kerak. Biz viz bilan ishlayapmiz hozir. Shuning uchun iPhone 4ga qo'yib qo'ysangiz, nasaki maf bo'ladi. 320 piksel. Biz 315 dan 330 gacha yozdik. Shuning orasida piksel bo'ladi. iPhone 4 ga demak moslaymiz. Xolasida responsiveiga qo'yib olsangiz bo'ladi 320 qilib. Shu joyda 320 faqat mana shu tengmaydi. Height. Bizga bu kerak emas height. Bizga viz kerak mana bu joyda. Ko'rasizmi viz, right? Height. Bizga men o'zimga qulay işte iPhone 4 ga qo'yganim yoki iPhone 5 yoki S iPhone 5 yoki S ga qo'yib olsangiz S ni olasiz. Bu ham 320 piksel. iPhone 4. Xo'sh, men ishimni boshlayman. Xo'sh, navbardan boshlaymiz. Mana bu joyda kodlarni ko'rsangizlar bo'ladi. Navbarga men display flex berganman. Demak, nima qilishim kerak ekan? Hop. Display flex degan ekanman. Demak, navbar mana surishim kerak ekan. Chetda bo'lib qo'ygan, chap tarafda margin, hozircha tekshirib olmayman, margin bilan. UL ni suryapman, navbar o'zi emas, margin. Xo'sh. Tepadan 0, chapdan 2 rang. Nima bu? Surilmadi. Ha, surildi. Minusni berishim kerak ekan. Minusni beraman unda. Bizga odatda o'zi ko'rgan bo'lsangiz, navbarli gamburger menyu, ya'ni yig'iluvchi mana bu bitta knopka bo'lib, bitta bossangiz menyuni ochib beradigan bir qanaqadir kichik funksional qulaylik bo'ladi saytida. Uni asosan Bootstrap'da qilishadi. Biz hali Bootstrap o'tmaganmiz yoki JavaScript'da qilishadi. Biz hali JavaScript'dan o'tmaganmiz. Shuning uchun bizda yaxshi mana bu lila kam ekan. Biz mana qilmoqchiman, mana logoni o'rtaga qo'yib mana bu lilani, listlarni login pastdan qo'ymoqchiman. Shunda tartibli turadi. Mana bu joydan zoom yaqinlashtirsangiz bo'ladi ekranni mana. Yaqinlashtirib menga qulay. Endi qilayotgan ishimiz my UL ga margin 0 chapdan 14 rem tashlasam deb oldim. Hop, 25 rem berdim. Markazga kelib oldi. Endi mana bu marginlarni kamaytirishim kerak ekan. Sizlar yozmay turinglar, men oldin tekshirib olaman. Demak, men o'zim uchun tekshirib oldim. Margin berar ekanman, UL ga 0-25 deb o'tdim. Keyin A ga, ya'ni logoimizga margin topdan necha piksel edi? 13 piksel edi adashmasam. 17 piksel ekan, margin topdan 17 piksel ekan. Mana shuni margin topdan 5 piksel berdi. Keyin
merge right'ta, yani o'n tarafdan 60 piksel joy tashlasin dedim. Chunki mana bu dilerimiz yopishib o'tdi. Agar URL ni so'ragan bo'lsam, logo ham surilib ketyapti. Logoda, ya'ni A o'rab turibdi, A ichida bizda image bor. A ning o'ziga nomi, klassi navbar bilan shunga men margin right'ni 60 piksel dedim. 60 piksel joy tashladim. Endi qilayotgan ishim o'zi shunaqa berishim kerak ekan. Xo'p. Menimcha vizi ham sal kichkina logoni. Keyin men lilaning vizini ko'tarish kerak. Kelda oldin navbar bilan ikkimiz margin topdan 5 piksel, margin right'dan 60 piksel berishimiz kerak. Shu bracket bilan yozib oldik. Demak, men mana bu margin topdan 5 piksel qo'yaman, navbar bilan ikki va margin right'dan 60 piksel. Sizlar yozib olinglar. Xo'p. Keyin biz UL ga margin berishimiz kerak, chunki chap tarafda edi. Chap tarafga biz markazni surib olamiz. Margin 0 -25 rem auto shuni berib olaman. Xo'sh. Sahifamiz yengil oldi kompilyatsiya qilish jarayonida. Hop, yo'lga menimcha hali kompilyatsiya, endi kompilyatsiya bo'ldi. Mana biz navbarimizni shuna holatga keltirib oldik. Endi faqat yozuvli juda kichkina. Buni ko'ringan bo'lsangiz, mana 150 ga qo'yaman, zoomni eng yaqiniga. Yozuv juda kichkina. Demak, biz yozuvlarni, logoni, vizini kattalashtirishimiz kerak. Vizini necha foiz? 70% ekan. Mana 100% beradigan bo'lsam o'zini yaxshiroq ko'rinmoqda. Keyin 100% bergandan keyin biz bar margin right'dan yana ko'proq tashlashimiz kerak ekan. Mana bu yopishib qoldi. Endi lilarimizni lilarimizga biz font size'da berishimiz kerak ekan. Hop, font size qancha bo'lishim kerak? Oldin tekshirib olaman. Chrome bekustis. Hop, 25 piksel bersam, juda katta bo'lib ketdi. 20 piksel beradigan bo'lsam, ma'qul. Hop. Keyin navbar brendga biz 60 piksel yozib olgandik, margin right'da. Shuni men ko'paytirsam, hop. 150 piksel taxminan. 150 piksel bersam yetar ekan. Mana bu margin topdan 0 qilib qo'yishim kerak ekan, bo'ldi. Demak, qilayotgan ishimiz hozir margin topdan 0 qilaman, margin right'dan 150 piksel tashlab rasmimizga mana logo rasmiga 100% beraman, 70% edi. Keyin lilarimizni font sizini o'zgartiramiz. Xo'p, oldin lilarimiz font sizini o'zgartirib oldik. Lilimizni font sizini yozamiz. Biz font size berilmagan ekan. Font size 20 piksel. Shrift kattaligi. Xo'p. Mana bu margin topdan, ya'ni navbar brendimiz bor, klass. Shuna men 0 qo'yaman margin topdan. Chiqaman, tashlamasin. Keyin margin right'dan 150 piksel tashlasin. Keyin rasmni vizini 70% ga, biz 100% qo'yamiz. Bular hozir yozayotgan propertylarimiz hammasi medianing ichida. Asosiy mana bu PC versiyada emas. Medianing ichida yozamiz biz. Adashmanglar, adashib ketmagan bo'lsanglar. Xo'p, natijani ko'ramiz kompilyatsiya qilish jarayonida. Hop. Mana chaqal kompilyatsiya qilishga ulgurmadi. Ha. Bitta propertyani o'chirib yozvoldi joy mana. Hali ulgurmaganda u sekinroq kompilyatsiya qilishi sizlar texnik holatingizga bog'liq, notebook texnik holatiga bog'liq. Notebook qancha zo'r, video kartasi kuchli bo'lsa, Intel toshi tezroq kompilyatsiya qilaveradi, SAS-siz. Mana shu ko'rinishga keltirib oldik navbarimizni. Lekin yonga mana bunaqa scroll bo'ldi. Bu juda katta xato. Chunki nima desam bo'ladi? Yonga, ya'ni y yo'nalishda scroll bo'ladigan bo'lsa, bu narsa xato frontend dasturchida. Mana demak, bizaniki badiyimiz bu yoqda ekan.
Bizim badiyga overflow x height'ni beradigan bo'lsam, qani? Bo'lmadi. Badiyimiz bu yerda ko'rsatdingiz, demak, bizim navbarimiz bu yerda surishimiz kerak ekan. Xo'sh, HTML ga overflow x height. Ya'ni x o'qidagi narsalarni yo'qotib qo'yadi. Mana haqiqiy ko'rinishi bizning telefonimiz. Demak, biz navbarimizni eski holatiga qaytarishimiz kerak ekan, demak. 60 piksel, 0 piksel, 5 qilamiz. Men font size'ni olib tashlayman. Endi biz yozgan narsamiz body bilan HTML ga overflow x height emishim kerak. Ya'ni x o'qidagi elementlarni yo'qib qo'yadi, tasvir qotgan elementlar. HTML yozamiz. Overflow x o'qidagi x o'qidan haydan qilib qo'yamiz. Ya'ni x o'qida turgan elementlarni, tasvir qotgan elementlarni yo'qib qo'yadi va main versiyaga tushib qo'yadi. Ya'ni main versiyaga deganda scroll bo'lmaydi. Yonmachasi. Y o'qidi. X o'qidi, to'g'ri, uzr. X o'qidi, scroll bo'lmasligi kerak. Body'ga ham xuddi shuni narsani yozib qo'yamiz. Overflow x height. Mana berib oldik. Endi natijani ko'ramiz, hozir. Yuklanish jarayonlari darsimiz 2 minutga to'pdi. Xo'sh. Mana bu elementlarimiz baribir xalaqib beryapti, bilan to'g'rilab olganimizdan keyin o'zi joyiga tushib ketadi. Scroll bo'lmaydi. Keyin nafasiga scroll bo'lyapti. Mana bu body qism. Mana ko'rasizlar, mana bu scroll bar body qismida. Lekin mana bu elementlarimiz bu yerda, shuning uchun xalaqib beryapti. Xo'p, navbarimizni to'g'rilaymiz endi. UL'imiz 25 remerga ham chapdan shuni o'zgartirishim kerak. Display inline block version kerak. Xo'p. Mana tepadan rem berishim kerak. Rem qilib tushib olishim kerak pastga. Keyin logoni margin left'dan right'dan bergan ekan, biz margin left beramiz endi. Margin left 50 piksel. Oldim, men tekshiryapman, siz yozmay turinglar. Demak, men ULga display flexligicha qoldi, faqat margin left'dan uchirib berdim. Bundan oldin navbar o'ziga display flex edi, biz inline berishimiz kerak. Mana bu joyda bizda navbar display flex tutdi, bizga inline ko'rinishni beramiz. Demak, display flex turgan bo'lsa, mana bu holatda turadi. Inline beradigan bo'lsa, vertical holatga tushib qo'ydi. Vertical bo'lmadi. Mana shuni holatga tushib qo'ydi.
Navarım tepeye çıktı fakat Navar Yaman bizde 77 30% yarıdan. Şunu yine kemiktirsem. 20% bo'ladi va Navar brand an o'ziga margin left'dan 88 piksel dedi. O'zili to'g'ri bo'lsa bu margin left'dan 100 piksel ham bersa ham bo'ladi. Ma'qul, 100 piksel bersa ham ma'qul ekan. Demak, qilingan ishimiz display inline berish, Navarga va A'ga, ya'ni logoyimiz o'rab turgan A tegiga margin left'dan 100 piksel beramiz, right margin right'dan olib tashlaymiz. Keyin UL'imizni 0.10'da uçuruyum bir yere. Bana bu lilanın font size'ını hem kışır etirdim. 11 piksel. Demeyin şunu yapalımız. Hop, kod. Kodumuz götürmüz. Bana bunu inline yaramız. Inline. Display inline yaramız. Vizini, rasını, yani logotipi vizini 20 faiz koymam. Margin left. Kılışım kere. Margin right'te oynayayım. Margin left. Hop. 100 piksel. 100 piksel kıldım. Nokta virgül falan yapıp var işlesinden çıktı. Hop. UL'ı 0.10'dan 25 koyayım ben çapta. Joy taşlasındım. Şunu minus 3 renk koyma. Ve font size verme. Delay. Font size'ına 11 piksel koyma. 11 piksel. Demin bizde mamlaka hala iki geliş geldi. Hop kampilesi kapattı hazır. Görüyoruz. Diyeceğim. Yani bitti sayfana yengele olsa hemen. Geldi o şok hala ki. Fakat bana bu joy. Yani bana asosik joy. Bu body. Bana bu joy'da box joy var. Bunu itibar vermeyse. Çünkü pastaki home page. Chapter 10 tarafga chiqib qolgani uchun bu yerda joy bor. Mana bular 10 tarafga chiqib ketgan. Agar bu yoqqa so'ragan bo'lsak, asosiy body'ga tushadi, polni ekran. Mana display'ni anqil ko'raman. Sauron. Display. Mana. Konkurlikchi. Faqat yana joy qo'ying, bo'sh joy. Ko'rasizlar? Polni yopilmaydi. Chunki mana bu qolganlari ham xalaqit beradi. İkinci sektasyonunu display'dan kıyandım. Bu çoğu sarı kemiydi. Yani bar. Çünkü etibar verilmesi de halak bir rotta bana bulup. Bana bu çoğu. Sayfam bitti. Yenge var hemen. Ve kendi kısmını kılıç başlayımız. Eğer malum bir razmeri geçirmemiz. Yani ulgursi bir razmeri yapacağımız. Eğer ulgur meselesi de Muzile vasfe beraman o'sha razmerni mustaqil qilib ko'rasizlar. Hop, biz endi navbarni to'g'rilab oldik. Mana buni holatga keltirib oldik. Scroll qilish ham qiyinmi? Shuna holatga keltirib oldik. Osh. Logoga 20% berdim. Bo'ladi. Endi home classli sectionga, ya'ni sectionga biz stili verip çıkışımız gerekiyor. Ben videosu yiyem asla. Zem diyen class var iken. Div class. Bunun için ne var iken? Yazı. P'de. Ne kadar yazı. Ve input. Input button'ı var iken. Şunu. Larger'ın vergen iken ama bunun bize kemiği taşımız gerekiyor. Aldım. Def usta tek kişi var ama. Çaptan 26 deyimmi? Shunaqa bergan ekan. Shunda ko'p yozuv ekan. Font size'ini shunday bergan ekan. Shuni kichaytirishim kerak. Rem bergan ekanman, biz pikselni beramiz. Bizning piksel. Vizini 170% qilgan ekanman. 100% qilamiz. Margin left'i bor ekan, 0 qilib turamiz. Hopa. Ana. Anchimchasini moslab oldik. Demak, bularni o'rab turgan zem klassli divga bizga right'dan 26 rem edi. Adashmasam, bizga 0 rem beramiz. H3ga mana bu yozuvimizga font size 3 rem edi, 20 piksel berdim. Margin left'dan 7 rem chiqdi. Shuna joy tashalgan ekan. PC holati, ya'ni kompyuter versiyasi. Biz mobil versiyasi moslab o'tganmiz, shuna qilamiz.
Vay bize de 170% idi, 100% qilamiz. Değil mi? Mana bu yuva foramız daha bari join'a. Şimdi home ismini yotup, row açığımız. Mana üzerimde bize 29 rem eken, çaptan 29 rem taşıyken, çaptan çıkınan join taşamasın diyemizde. H3'ki font size 3 rem eken, bize 20 piksel yayımız. Bilgilamanı 20 piksel. Vize 100% eken, 170% eken, bize 100% verişimiz gerek. Mana neticeni tekşiremiz. Hop, kompilyatsiya qilish jarayonida. Xo'sh, ha, margin left'i qop ketibdi. Margin left'dan 0 deyishim kerak. Shuni 0 qilib qo'yaman, chiqaradi, ham pikselda qilmasin. 0 qilib qo'yaman, markazda turadi. Hop, mana markazda turdi. Endi qalayan ishimiz inputlarni to'g'irlab chiqishimiz kerak. Hozir degingina bo'lsa davom etamiz. Xo'p. Mana tekstimizni ham to'g'irlab oldik. Endi mana bu inputni to'g'irlashimiz kerak. Inputni inputga mana padding bergan ekanman. Kontrol holatda paddingni olib tashlayman. Kerak emas. Xo'p, font size bergan ekanman. Nimaga? İçinde text üçün neydi? Ha. Border var iken border true. Hop. Padding'i ben kemiktirem. Bir rem eken. Şunun 0'dan 5 rem var mı? Yeterdi bence. Çocuk attı bulmasa. Hop. Endi button'ı ham kichraytirishim kerak. Margin left'dan kerak mi bor ekan? Qanaqa 0 qilib qo'ymanda. Margin top'dan tepadan joy tashlattiraman. 1 rem. Yetadi va paddingi bor ekan buni. Paddingni olib tashlagan bo'lsam, 0 qilgan bo'lsam, juda kichkina bo'lib qoldi. Bizning paddingimiz 0.5 rem bo'lsa yetadi. Yo'q, bu ham bo'lmasa ham pikselni bera qolamiz. 20 piksel. 19. O'n piksel bersam yetadi. Padding. Hop. Kodimizga o'tamiz. O'sh 0.5 rem berishinga input padding 0.5 rem bo'ladi. Font size 1 rem, 1 rem deguncha qovuradi. Button, ya'ni ko'rinmas paddingi 12 rem, 12 piksel bo'ladi. Rem deb bermaymiz, 12 piksel. Chi buttonni chi qisqandik. Kompyuterda holatida biz mayga bersangiz, hozir shuni kamaytiramiz. Margin left'dan, margin left'dan 0 qo'yamiz. Chiqar, piksel bermaymiz, 0. Margin top'dan faqat kelgan mashini margin nodes ishlatamiz. Margin left, margin top deb o'tiringizda. O'chiraman. Margin tepadan 1 rem, chapdan 0 rem. Qo'yinjalarni avtomatik olib qo'ysin. Avto qilib qo'yaman. Bo'ldi. Natijani tekshiraman. Kompilyatsiya qilish jarayonida. Hop. To'xtadi. Ha, endi yangilayapti. Xo'sh, yangilamasa. Keyin davom ettiramiz. Bu holatni ham to'g'irlab oldik. Homepage qismini. Bizda hali bunaqa muammo bo'ldi. Scrollda. Chunki pastdagi panellar xalaq beryapti. Xo'sh. Bizda keyin pastda rasm bor edi, inputlar pastida. Qattiqroq holatda mana bu position absolute bilan qilgandik buttonimizni. Oddiy button tag emas, oddiy class div ochib olib, class button berib, biz bergandik, kesilgan bo'lsa. Div o'zida button yasagandik. Button tag orqali emas. Shuni mana bizni
60 piksel qilaman. Juda kamaydi. 60 pikselligicha qoladi. Height'ini ham kamaytiraman. 100 piksel ekan 60 piksel. Bu ham bo'lmaydi. 40. 30 0 qilayotgan bo'lsam height turibdi. Height'ini 0 qilib qo'yaman. Width'ini 60 piksel qilsam yetar ekan. Bo'ladi. Height'ini 0 qilib qo'ysak bo'lar ekan. Hop. Qara ichidagi tekstlarni markaz surishimiz kerak. Heading bor ekan topdan. Shuni men kamaytiraman. 0 qildikcha qanaqa bo'ldi? Yo'q, qoldi. Hop, 20 piksel. İçindeki tekstler kısaltırsınız gereken font family'nin ne vardır bir yan boşum gerek font size boş gibi font size verip bakalım tekstörler içi 20 piksel font size verişim gereken az bulayım kısaltır alıp height'ını 60 0 qilishim kerakmas ekan 60 piksel. Biz pastida o'z shunaqa moslanadi, ya'ni qanaqa demoqchiman, shunaqa tekshirib, yaxshimi, yo'qmi, DevTools'da uni tekshirib olinadi. Jarayonlar ko'p ekanini hayron bo'lishingiz mumkin. Shunaqa responsive qilinadi, ya'ni yaxshilab moslash kerak bo'lsa, buzilishi mumkin responsive. Xo'sh. Padding topdan 0 qilib, font size'ni men ya'ni kichraytirishim kerak ichidagi so'zlar. On piksel desam yetarkan. Ha, iconni ham kichraytirsam maqsadga muvofiq bo'ladi. Bunga ham font size bering ekan. 10 piksel bersam bunga ham yetsa kerak. Bo'ladi. Padding berib yuborsam mana endi joyiga tushib ketadi hammasi. Qani edi? Mana. Yaxshilab to'g'rilab olaman. 20 piksel berdim. Xo'sh. Padding'ni ham kamaytiramiz. Hop. Shunaqaroq qilsak bo'ladi. Demak, men viz 70% 70 piksel, padding topdan 10 piksel, height 60 piksel. Ichidagi so'zlar ham 10 pikseldan bo'lishi kerak ekan. Hop, mana shuni belgilab olaman, Ctrl C orqali kopiya etib olaman. Hop, mana bu joyda qatta edi. Zen photo degan klassimiz bor edi va button classli deb biz yozgandik. Mana shuni belgilaymanda, o'chib tashlab Ctrl V orqali haligi yozganlarni tashlab qo'yaman. Bitta kursor pointer ikkita bo'lib qolib, bracket ikkitasini o'chib tashlayman. Hop. O'chib tashladim. Endi font size, ya'ni iconimiz font size 20 ekan, buni 10 piksel qilib qo'yamiz. Qani natijani ko'rishlikchi? Shunda bizda buzilgan button bor edi, hozir buzilgan holatda turadi. Avvalgi qanaqa shakl turishini hozir dumaloq shaklga keltirib qo'ydik. Va complete qilib olsin, to'liq button iconni hali to'liq bo'lmadi. Ha, endi kichik bo'ldi icon. Shu iconni sal qattiqlashtirsam ekan deb o'ylab qoldim. Juda kichkina bo'lib qoldi. Ham tekst ham o'rta turibdi. Sal pastroq tushishimiz kerak icon qatti bo'lsa. Ha, ya'ni tekshirib olaman. 15 piksel bersam sal kattaroq bo'lsa icon ishlamay qolmaydi. 12 piksel bersam yetar ekan. Tepadan paddingni ham berish kerakmi ekan? Xo'p. Padding top. Tepadan padding topi 11 piksel qilib mana bu iconni 12 piksel qilib qo'yaman. Iconni font size'ini padding topi 11 piksel qilib qo'yaman. Shunda bo'ladi. Xo'sh. Mana bu endi bo'lsin.
Mana to'g'irlab oldik, faqat orqasidagi rasm viza kichkina. Shuni vizani kattalashtirishimiz kerak rasmni vizani. Endi shuni kattalashtiramiz. Mana bu button yozgan propertylarimiz hozir sizlar yozib olinglar. Button mana shunaqa holatga kelish kerak. Rasmni viza biz 55% bergan ekanman. Shuni 70% bersam qanaqa chiqar ekan? 100%. Juda katta bo'lib ketdi. 70% beraman. Qani qanaqa chiqardi? 75. Xo'p. Saksan foiz bersam yetadi va buttonni o'rnini o'zgartiraman. O'rtada markazda bo'lish kerak mana shu chetroq. Xo'p, position absolut ishlatganingiz esa to'pdan 100% edi. Shuni o'zgartiraman. 5% qilamanda chapdan 2% ekan. 75% qo'yaman. 5 ga 75% bo'lsa yetadi. Rasmmi, yuzini 80% qo'yaman. Rasm qani? Rasmning yuzi 80% bo'ladi. Endi position absolut bergan ekanman, buttonning o'rnini surish uchun 5% qilaman. Chapdan 75%, tepadan 5%, chapdan 75% qilib, battonni mana shu chetroq qo'yib qo'yaman, asl chet. Sahifani yangilab olsam. Sahifamiz yangilanib bo'ldi. Kompressor qotdi hozir. Ya'ni bo'ldi. Endi keyingi qismiga o'tamiz. Bizlar shu bo'limni o'zida scroll bo'yapti. Sababi nima ekan? Hop. Flow berilichi faqat x o'qi bo'yicha. Y o'qi bo'yicha. Scroll bo'lmasligi kerak. Nimada qismi ko'p yoki pastdagi itemni narsalar xalaq bergani uchun mana chetga chiqib ketgani uchun botdi shekilda hozir undan endi displeyni ketaylik displeyni qilib ko'raman display nam display nam mayli hozir bizga displeyni qilish shart emas men o'zim shu shey ko'rishni tekshirib oldim demak bizni mana bu xalaq beryapti itemni darsimiz 43 minut bo'libdi. Endi mana shu keyingi qismiga o'tamiz. Apps degan second class section bor ekan, shuni to'g'rilab chiqamiz. Shunda mana bu pastroqqa scroll bo'lishi, mana bu bo'lim o'zi scroll bo'lishi ham yo'qoladi. Shuning uchun mana bular chiqib turgan uchun shunaqa scroll bo'ldi. Ya'ni mana qimirlayapti. Ko'rasizlar? Xo'p. Rasmni vizini o'zgartirishim kerak. Class apps ekan section, ya'ni mana bu classli sectionni pastida mana bu home classli section pastida. Image, imagega mana 5 rem berganman chapdan. Shuni 0 qilaman, chapdan chiqqan joyga tashlamasin. Vizini kichraytiraman hajmini, rasm hajmini. Viz 20%. Kirikchi bo'lib ketdi. Swipe qilaman. 40 yo'q, bo'lmaydi. 90. 90 qilsam yetadi. Demak, 90% qo'yishim kerak ekan. Xo'p, demak, men oldin rasmni so'zlar bor ekan, shu so'zlarga men studiya berib olishim kerak. Rasmni adashimdan uzr. Oldin bizga so'z berishimiz kerak. Rasm ustida so'zlarimiz bor edi. Maxsus tekstlarimiz. Shu tekstlarni men viza 70% edi, 30% edi, shuni 100% qilib oldim. Endi shu tekstlarimizni font sizini kichraytirishimiz kerak. Mana bu H3, H3 kerakli tekstimizni font sizi 2 rem edi, 1 rem berib oldim. Buni pastda P da tekst bor ekan, uni
Мына қара, font size-ны кішірейтірем. Ош, ярым, рим. Сам болмайды. Бұнысына 20-ма, 30 пиксель қосам, етәлі 20 пиксель. 12 пиксель берсам, етәлі қазірше. Хоп, words, яғни бұлан орап тұрген тек бар екен, margin left-тен еттірем бар екен, шуны. Бір рем қыламанды. P, яғни параграф лайн визіні, хачміні, сақ кіші еттіршін керейден еші. Визіні 50% қылам. Бұл мейді. 75%. 75% қысам. 80% болады. 80% берішін керек. Деме. Words. Бұлан орап тұрген Words класы деген margin left-тен бір рем. H3 өзіге font size-ы бір рем берішін керек. Шүндім. Демек, азамыз. Біза бұжой қатты еді. Apps бөлімін ашамыз. Apps, ош, words. Words 100% екен. 100%. 100% бөліміз. Margin left-тен бір рем беремін. Мәрі бұл H3 font size-ын 2 рейм емес, 1 рейм қыламан. Деме, енді P-ге бізі font size берішім келді. Font size-ы 12 пиксел беремен. Олды виза не ұзбарды, виза 80% дейді, әдешпасам 80%. Ош. Енді font size-ы 12 пиксел. Әне, болды. Нәтижен тексер алып. Yeni ilan olsam yaxşı. Complete support toz. Endi. Rasim hacmini kişeytirişimiz kere. Bizi rasimini yüzünü doğrula. Kişeytirişimiz kere. Kim ana bir baktım pas geçip kaldı. Bunu hem doğrula varamız. Hoş. Rasimini yüzünü uzgattırışımız kere. Margin'i barakken. Margin right'tan 0 kılamız ki nasıl bizi çoğun taşamasın. Hop. 0 kılaman. Margin top'tan 20 rem taşıyın gibi miyiz? 0 kılaman mı lan? Margin top'tan. Kim? Vizi. Basın vizi. 90% bu olsun bize. Hoş. Mana 90% bo'lgandan keyin margin left'dan to'g'rilab olishimiz kerak joy tashlab. Hop, vizini 90% qildim. Margin left'dan joy tashlayman -1 rem. Yoki 0 rem. -1 rem bersam margin left'dan bo'lmadi. Demak, biz margin right'dan tashlashimiz kerak. Бір рем. Бір рем берсем, әне мәркезге келді. Яқшы. Маржин топтан әм бір рем. Әне. Бұны әм тоғырлау алды. Бізді әлі мәмінің скролл болады. Шу болым мұзды. Шүнке пасты элементлер әлі тоғырланмайған. Тоғырламайғанымыз. Шүнке мәмін шетте шықып еткен үшін. Бұны кіметті скролл болады. Рослан. Үлгірі мәсе
vizini to'g'irlab chiqasizlar, vizini responsibility moslab chiqasizlar. Xo'p, davom etamiz. Men rasmimizga margin right rightdan va margin leftdan, margin topdan 1 rem, 1 rem berib oldim va rasm vizani hajmini 90% oldim. Demak, men shularni kodimizga yozib qo'yishim kerak. Xo'p, rasmimiz mana bor edi, rasmimiz. Demak, margin rightdan 1 rem o'chiraman, 1 rem. Keyin rasm hajmini vizini 90% qo'yishim kerak. 90% qo'yaman. Kodimni tahlil olib, bu yoqqa. Natijani tekshiraman. Complete bo'lsin. Xo'sh. Natijani ko'ragan bo'lsam, xuddi shunaqa chiqdi. Keyin bu sectionni klassi apps ekan. Keyin bitta apps klassi section bor edi. U ham shunaqa holatga keladi. Chunki oldingi darslarimizda ko'rsatib o'tgandim, kompyuter versiyasini qurayotganimizda veb-saytni shu landing page'imizni sectionlarni ikkita section bo'lsa, to'rtta section edi. Ikkita ikkitasini bir xil klass berib ketganman. Shu bitta klassli section yozgan bo'lsam, ikkinchi sectionni klassi ham apps, unga ham ta'sir qiladi. Mana shomasida ko'rsataman. Mana bu S2 klassli section mana oboraymizsam. Va uni pastida apps sectioni, ya'ni klassi mana bu bilan bir xil. Mana. Ikki xil, ya'ni bir xil klassli sectionlar va S2 li bir xil klassli sectionda bor. Ya'ni 4 ta opsiya bunga ham ta'sir qildi, ko'rdingizmi? Endi S2 to'g'rilagan bo'lsa, S2 klassli sectionda ham shu responsive moslagan bo'lsa, mana bu ham moslab keladi, chunki klasslari bir xil. Hop, bo'ldi. Biz endi S2 ga o'tamiz. S2 klassli section. Shunda sectionlarimiz to'g'rilanadi. Xo'sh. Buni rasmini to'g'rilayman. Xo'sh. Margin topdan 0 berli chiqib chiqarkan. Hop, 17 re. 0 beraman. Margin right'tan 1 rem berib qo'ysam yetsa kerak. Hozircha 1 rem berib qo'yaman. 0 mi? Hozir bular turib tursin-chi, 1 rem 0 rem xullasiz kanal. H3 vizini yo'q. Font size'ni kichaytirishim kerak. Bu font size'i yozuvning tekstini font size'ini 1 rem beraman. Keyin P da mana bu mayda lorem tekstlar bor. Bular ham viz beraman. Font size beraman. Font size 12 piksel bo'ladi bularniki. Keyin zimapni bergandik P ga vizi 80% ekan, font size 12 piksel. Tepada mana bu boshqa sectionlar bilan sectionlarda P ichida tekstlar bir xil bo'lishi kerak. Mana bu joyda ham. Mana bu joyda qanaqa viz berilgan bo'lsa, font size berilgan bo'lsa, bunga ham shunaqa font size beraman. Ya'ni mana bu lorem tekstga, lorem tekstli P ga, P tagiga vizi 80%. Yetmiş 50%. Words, ya'ni mana shu tekstlarimizni o'rib turgan klassga, words-ga bizga bu yerda qancha bergan ekan? Words-ga margin left'dan 1 rem. Bizi 100% berishim kerak ekan. Bizi words-ni 30% qo'yilgan, shuning uchun mana bu tekstni biz o'zgarmayapti. Shuni men 100% qo'yaman. Va margin right'dan 1 rem. Margin right'dan shart emas, menimcha. Margin left'dan 1 rem berishim kerak ekan.
margin right'dan olib tashlanadi. Margin left'dan bir rep. O'xshamadi, bitta. Import muhim qilaman. Qani, qanaqa chiqarkan. Unda ham o'xshamadi. Biz margin right berishimiz kerak ekan, demak. Margin right'dan minus 1 rem bersam bo'ldi, yetadi-ku. Mana shuni to'g'risida turibdi tekst. Demak, vizini 30% qilishim kerak ekan, mana tekstimiz o'rab turgan div, vizi 100%, 100% bilan 100%. Margin right'dan 1 rem. Keyin h3 font size 1 rem. P'ni vizi 80%, 12 piksel oldim. Biz bu yerda stil yozamiz kodimizda. Demak, o'tamiz. Apps yoqib boramiz, mana bu S2, ya'ni keyingi sectionimiz va words mana bu tekstlarimiz o'rab turgan div viza 30%, buni 100% qo'yamiz. Margin topdan 0 beramiz. Margin rightdan minus 1 rem. Margin rightdan minus 1 rem berganimizdan keyin H3imizni font size 1 rem beramiz. P'ni font size'ini 12 piksel hajmini yizimi, ya'ni 80% bo'ladi. Darsimiz ham 56 minut bo'lib qoldi. Shu joyda to'xtatishimiz kerak, chunki darsimiz vaqti chegaralangan. Kompilyatsiya qilmadi. O'chirib yozib oldik. To'liq ulgurishga ulgurmadi, ya'ni kompilyatsiya qilishga ulgurmadi. Sas. Xo'sh. Rasmni appga to'g'rilab olamanda, keyin shu joyda to'xtataman. Chunki darsimiz vaqti chegaralangan. Qolgan qismlarni sizlarga uyusha qilib, uyga vasiqa qilib berib yuboraman. O'zingizlar qilishingiz mumkin bo'ladi. Xo'p. Mana shu rasmni to'g'rilab qo'yildi. Rasmni. Oyingni namosin. Demak, yangilan bo'ldi. Shu rasm vizini kichraytiraman. Margin left'dan 5 rem degan. 0 rem hozircha. Hop. Tepasida mana bu rasmga section ichida rasmga nech yuz bergan ekan. Hop, ko'raylikchi. 190% bergan ekan. Demak, bunga ham vizini 90% bersam bir xil bo'ladi. Bir xil bo'lishi kerak, chunki har xil bo'lsa bo'lmaydi. Hop. Mana. Margin left'da. Bir rem bersam yetadi. Qo'sh. Bir xil turmayapti, nimadir. Margin right'dan bir rem bergan ekan. Hop. Margin right'dan qilinchi left'dan emas. Ha. Ha. Ya bunda ham shuna ko'rinmoqda. 0. Oh. Demak, margin left'dan berishimiz kerak ekan. Margin left. Plus margin left'dan 1 rem beraman. Bir rem bersam bo'ldi. Hop, bu ham mana to'g'riladi. Chunki klass bir xil berilgan. 4 ta section bo'lsa, ikkitasini 2 ta sectionda klassi bir xil apps, qolgan 2 ta sectionda klass nomi S2.
Bu yerda faqat shu ikkalasiga stil yozib qo'yganman. Qolgan 3 ta 4 ta laqla alohida stil yozmayman. Shu sectionlarni klassni bir xil qilib qo'ygan uchun qolganlariga ham ta'sir qildi. Ko'rdinglar? Mana bu oxirgi sectionga ham ta'sir qildi. Demak, rasmni viza 90% bo'ladi va margin rate'dan birda. Xo'p, rasmni margin rate'dan birda qilaman-da. Rasmni vizani hajmini 90% qilaman. 90% 2 nuqta bo'ladi bu yerda. Xo'sh, to'liq kompletsiya qilishga ulgurmadi. Kodimizni o'chirib yozib olaylik. Shunda yana kompletsiya qilib ketadi. Demak, darsimiz shu joyda o'z nihoyasiga yetib, 1 soat o'tdi. Sizlarga vazifa. Bu yerda nimadir xato deb qo'ydi. Xo'p, 190%. 216-qatorda xatolik beryapti. Mana nimadir o'chib ketdi hozir. Xo'p. Ha, endi to'g'rilangan tushun. Kompress qilish bo'lmaydi. Xullas, narsimiz shu joyda o'z nihoyasiga yetadi. 1 soat bo'lib turib qolsa, qolgan qismlarni o'zingizlar qilib chiqsangiz bo'ladi. Xo'sh. Mana bu scroll botdi, page o'zi. Body o'zi. Xo'sh. Ana overflow. Menimcha pastki qismidagi elementlar ko'rdinglar, chapmi, o'ng tarafga chiqib ketgan. Shuning uchun mana shunaqa holatli bu qoldi, shunaqa holatli scroll bo'ldi. Ha, bo'ldi, tushundim. Demak, anaqa berib olaylik. Body'ga overflow y, ya'ni y-da. Y mana bu y ko'rinishda haydim bo'lsin, ya'ni hozir mana shuni o'chirib qo'ygan bo'lsam, ikkita scroll bari paydo bo'ladi, ko'rgan bo'lsangiz. Mana shuni o'chirib qo'yaman. Ko'rasizlar? Bu yoq qismida scroll bar paydo bo'ldi mana. Keyin mana bu joyda bitta scroll bar paydo bo'ldi. Mana ko'rasizlar, bu yoqda ham bu yoqda tashqari ko'rasizlar, ikkita scroll bar. Shuni yo'q qilish uchun body'ga overflow, ya'ni overflow y haydim. Y o'qib bo'yicha elementlarni xalaqib yuradigan elementlar bekitib qo'yadi. Xo'p. Demak, shunaqa yozib qo'yamiz biz ham. Body'imizga mana bularga forsi ham bo'ladi. Body'ga overflow y hide. Shunda hech qanaqasiga ortiqcha scrollda bo'lmaydi. Bu ham bir xatodir. Ikki xil scrollda bo'lib qolsa bunaqa x o'qi bo'yicha, ya'ni gorizontal yoki vertikal yoki scroll bo'lib qolsa ikki xil bu xato. Juda katta xato. Frontend dastur uchun. Xo'p. Mana shu iPhone 4 ga moslashish sizlarga uyga vazifa qolgan qismlarni darsimiz vaqti chegaralangani uchun ulgurmadik. Xudo xolisa keyingi 20-chi darsimizda xudo xolisa vaqtimiz yetsa qolgan qismlarni ham razmerlarga moslab chiqamiz. To'liq kompletsiya qilmadi. Shunaqa muammoli bo'lib qolsa, ular xavotir olmanglar. Bu kompyuter ularni texnik kuchiga bog'liq. Kompyuter ular qancha kuchli bo'lsa, shuncha tezroq kompletsiya qiladi. Kompyuter qancha sal kuchsizroq bo'lsa, kompletsiya qilishga ulgurmasi yo'q mumkin. Mana shunaqa, mana endi shunaqa muammolar yo'q. Ko'rdinglar, kompletsiya bo'ldi. Qolgan qismini o'zingizlar tugatib qo'ysizlar, keyingi darsimizni darslarimizni ko'rishguncha xayr, sog' omon bo'linglar.